Assalomu alaykum, aktacha obunachilar. Mana yaqin ukamiz Denis, o'zimiz sohadagi ukaxonlardan. Xudo xohlasa, mana DJI RS4 Minisiga telefon uchun Jimeri brendidan o'rnatib, sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Ham Reels formatda, ham YouTube formatda olsa bo'la oladigan. 100ni olgani yaxshi, bo'lmasa 8ni olgani yaxshi. Nechi pul? Ko'rib ber 8ni. 1 600. Dollarga qancha bo'ladi u demak? 120 atrofida. O, akalar, mana. Ko'ringlar, чёткий tushdi, xudo xohlasa. Hon qaranglar. Сейчас перезвоню. Roninglarga ham bemalol tusha oladi degani bu. Xudo xohlasa, RS4 Miniga endi bular apparatlar bilan kirib bersanglar, yondira olasizlarda. Xudo xohlasa. Чёткий tushar ekan. Чёткий aka. Mana. Bu yer tiniq qatida mana. Такой элегантный ko'rinadi endi. Ha. Vau deb. Narxni oshiradida bu narsa. Narxni oshiradi. Ha, turishiga e'tibor berasizlar. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, mobilograflarni jo'natib berasizlar, kela olasizlar aktechga.